6 milyon, 10 milyon, 15 milyon lap ştraf qilasizlar mashinalarni. 4 kilo go'sht olib yeyish yetadimi berayotgan oyligingizga? Ha, yetadi. Kiyim kiymaslik kerak. Kiyim kiyish yetadimi? Kiyim kiysa bo'ladi. Yeb ichimni qisqartirish kerak. Sud bugun ham qoldirildi, karochi. 2 oy bo'ldi mana. Mana mashinamni sudi bo'lmadi. Gay bilan bo'lgan mojaro o'sha videom yuzasidan sud bo'laman deb turgan joyda mana shuncha chaqirdilar. Kelmaysanmi? 10 min qoldi, 5 min qoldi deb chaqirgan joyda, borgan joyimda ertaga bo'lar ekan, so'ngingga bo'lar ekan, aniq emas, telefon qilamiz deb qaytarib yuborishdi. Nimaga? Bizani qo'limizda dokument ko'pdi. Shunga bo'lsa kerak balki. Kasalman deb turgan oila a'zoyingizni siz banksiga olib borishdan bo'yin tovlab, yo'q, mening dokumentim yo'q. Bu narsaga bizani qonunchiligimizda qarorlarimiz mana shunaqa. Mumkin emas ekan. Mani pravam yo'q yoki mani u joyim yo'q, sug'urtamga mani ismim yozilmagan. Hozircha ruxsat yo'q mashina haydashga. Tuzilib ketmasa hafta 10 kunda to'g'irlayman deb hafta 10 kun shoshmay turib o'layotgan odamga o'sha narsani aytib bo'ladimi? Oila a'zolarini himoya qilish bu bizning burchimiz, ham diniy, ham konstitutsiyaviy. O'zbekiston qonunida inson huquqlarini o'zi umuman o'chirib tashlaydi konstitutsiyamizdan. Prezident siyosati hamma joyda amal qiladimi o'zi, yo'qmi? Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar, tinchmisizlar, eson-omon yuribsizlarmi? Ertalabdan bitta dislaykni bosib qo'ygan odamlarni kim ekanligini bilaman. Ular ham meni kimligimni yaxshi bilishadi. Nimagaki ular kimligini video davomida bilib olasizlar. Nechta dislayk bosilganligi hozir obnovit bo'lgan versiyada ko'rinmaydi. Eski versiyadagi odamlar ko'rib bilib olishlari mumkin. O'sha dislayk bosadiganlar yana aytaman, video davomida ko'rib olishlari mumkin. Hozir mana shu obloshkani yasab o'tirib, bitta narsa xayolimga keldi. Mana shu videoda aytib o'tishib ketish lozim deb topdim shu narsani. Huquqiy tarafdan sizlarga ham ozgina yengillik bo'lsin degan maqsadda. Hurmatli tomoshabinlar, bu video xalq manfaatlari uchun, xalq uchun qilinayotgan video. Davlat tashkilotlariga yoki davlatga ko'proq pul tushirish uchun men o'ylab topayotganim yo'q bu narsani. Davlatga ko'proq pul tushirib, xalqqa haliga nima deydi? Sigirda 4 ta anov bo'ladigan bo'lsa, endi qo'pol bo'lib eshitilishi mumkin. Endi baribir cho'pon bo'lib katta bo'lganmiz, qo'y boqib dalada, qumadirlarda sigirni oilaviy ko'rayotgan bo'lsanglar, iltimos chiqib ketinglar. Uyda televizorda ko'rayotgan odamlar, keyin qo'pol gapni yoqtirmaydiganlar, siz ham chiqib ketishingiz mumkin. Sal qo'polroq bo'ladi gapirish ohangimiz. Bu narsa cheklanmagan ham. Bu qo'pollik cheklanmagan, darajadan ramkadan oshmagan narsa. Qaranglar. Sigirni bitta anovsi ko'kragi bo'ladi. Shu ko'kragini 4 ta uchi bo'ladi, so'skasi bo'ladi. Sigir sog'iladi, suti ichiladi. Buzoqchaga uncha qolmaydi ham. Men tasavvur qilishni boshladim, shu narsalar xayolimga keladi-da. Mana GDT bir oiladan oshib ketdi. Men YouTube'ga o'zim tanqidiy videolarni qo'ymayapman. Yotib, hozir o'ylab qarasam, ko'p narsalarni, avval qilgan videolarim, boshqa hozir bo'layotgan vaziyatlarni o'ylab qarasam, o'zbeklar 8 ta so'skali imchakka bor sigirday bo'lib qolganda o'zbeklar. O'zbekiston qonunida bitta taklif bo'lib qoldi, shu narsani ham aytib o'tib keting deb. Inson huquqlarini o'zi umuman o'chirib tashlaydi konstitutsiyamizdan degan narsani aytib o'ting deyildi. Bu narsaga sabab ham shunaqaki, mana bu yerda hozir inson huquqlariga doir bo'lgan, mana hozir balnitsadan bayonnom kasallik tarixidan ko'chirma 16.88.121 degan narsa haqiqatdan operatsiya bo'linganlik haqida. Mana shu operatsiya bo'layotgan odamni siz mashinada qayergadir balnitsaga olib ketayotgan bo'lsangiz, sizni yo'lingizdan gay chiqsa-da, "Ey, to'xta!" deb tayoq ko'tarmasdan orqangizdan quvlab borib, mashinada bezlomiy sizni yo'l chetiga siqib to'xtatsa-da, sud bo'layotgan vaqtda "Men sizni tayoq ko'tarib to'xtatdim" deydi. "Ha, mashinada kasal bor deb tushuntirdim-ku" desa, "Kasal bor bo'ladigan bo'lsa, menga mana shu narsani taqdim qiling, kasalligi haqida qog'ozni" deb aytdim desa, "Ha, u narsani siz meni bugun gangani avlodi emasmiz-ku, to'g'rimi? Yoki ko'timizdan pol ochmaymiz-ku. Men buni qarab turib, bugun prognoz qanaqa? Bugun meni gay ushidimi yo'qmi?" deb keyin ko'tingizni mana bu tarafiga qarab qanaqa deb maslahatlashib yo'lga chiqmaysiz-ku, to'g'rimi? Allohga tavakkal, yo'lga chiqasiz. Bez dokument, bilasizlar, vatan oiladan boshlanadi.
Har bir odam o'zini oilasini tarbiyalaydi. O'sha oilalar yig'ilib, mahalla, mahallalar yig'ilib, tuman, viloyat, itakdali davlat barpo bo'ladi. Har bir odam o'zini oilasini, har bir oilada o'zini davlat deb hisoblasak, davlat boshi bo'ladi. U odam o'sha lider odam oiladagi oilani boshlig'i Как бы davlatni prezidenti degan narsa. O'zini aholisini prezident himoya qiladi-ku, to'g'rimi? Qonun bo'yicha himoya qiladi endi. To'g'ri qilib aytaylik. Qonun bo'yicha himoya qiladi. Endi qaranglar. Qonun bo'yicha shunaqa bo'ladigan bo'lsa, huquqimiz tarafdan, bizga ham inson huquqlari tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, biz ham o'zimizni, oilamizni boshlig'imizmi? O'sha oilamizdagi odamlarni oila a'zolarini himoya qilish bu bizning burchimiz. Ham dini, ham konstitutsiyaviy, ham inson huquqlaridan kelib chiqqan holda bu bizani burchimiz, vazifamiz, majburiyatimiz. Erkak bo'lgandan keyin qilish kerak-da endi oila boshi bo'lgandan keyin. Ana siz mana u yog'im og'ridi, bu yog'im og'ridi, mana shunaqa og'ir, kasalman deb turgan oila a'zoyingizni siz banksiga olib borishdan bo'yin tovlab, yo'q, mani dokumentim yo'q. Bu narsaga bizani qonunchiligimizda qarorlarimiz mana shunaqa. Mumkin emas ekan. Mani pravam yo'q yoki mani u joyim yo'q, sug'urtamga mani ismim yozilmagan. Hozircha ruxsat yo'q mashina haydashga. Haftalardan keyin agar mana shu qog'ozbozlik, la'nati qog'ozbozlik ishlari cho'zilib ketmasa, hafta 10 kunda to'g'irlayman deb hafta 10 kun shoshmay tur deb o'layotgan odamga o'sha narsani aytib bo'ladimi? Balnitsaga men o'zim Toshkentda yaqinda 15-20 kuncha oldim borib kelgan vaqtimda bitta o'rtog'imni it tishladi. Balnitsaga bordik, bu yerda perevetchi qilinmaydi, palon qilinmaydi, pismodon qilinmaydi dedi. O' it tishlagan, qon oqib yotibdi. Qilmini qara desam, yo' bizlarda bint yo'q, spirt yo'q dedi. Boshqa balnitsaga bordik. Boshqa balnitsani ko'rsatib yuborishdi yo'lini. Bordik, borgan joyda, yo'q, bu yerda unaqa bunaqa dedi. Keyin bizaga qayerdir tushuntirishdi, o'sha yerga bordik. Borgandan keyin pasport, yashash joyingizni men ko'rib olay, qayerdansiz dedi. Ana ketdi-ku odam probatga sushab keyin. O, padaringa palon qilay demadim-u, lekin normalni qaragan bu odam bu. Oldin sen davola, keyin dokument so'radisa, yo'q, bizda oldin dokument ko'riladi, keyin odam qaraladi. O'layotgan odammi? Tug'ama hozir deyotgan ayolni banksiyaga olib boring, pasporti qayoqda deydi. Pasportini olib keling, ro'yxatga olaylik, keyin deydi. O'ldirgingiz kelmaydimi o'sha vaqtda o'sha dokument so'rayotgan odammi? To'g'ri, vijdonan javob beringlar. Mana shu qonunlarni, qarorlarni o'ylab topadigan odamlar, endi sizlarga savol. Sizlar ham o'zi oddiy fuqaro bo'lib turib, balnitsaga borib ko'ringlar. Prezident ta'tilga chiqadi degan kinoni ko'rganmisizlar? Prezident ta'tilda degan kinoni. O'sha kinoni ko'rishni maslahat beraman sizlarga. Kattadan kichigiga hamma o'sha kinoni ko'rishingizni maslahat beraman. Xo'p, olishtirish mumkin kattadan kichik deganim. Lavozim bu to'g'risida gapiraman hozir. Qaysidir tashkilotni boshlig'i va pastroq darajada boshqaruvchi yoki menejer, ular ham o'zidan prezidentni yasab olishadi-da. Bizda shunaqa ko'pchilik joylarda mahalla raislarining yoniga borib, ishing tushib, agar qaysidir anovga boradigan bo'lsang, mansab salgina mana shu yerdan tegib o'tib ketgan bo'lsa ham, ishing tushib boradigan bo'lsang, o'o bo'ladi mana shu. Mashinaqa odam bo'lib qoladi, darro prezident deb tasavvur qiladi o'zini. O'o, mana qara. Qanaqadir mansab tegib ketgan bo'ladimi, mansab yopishib qolgan bo'ladimi, qanaqa odam bo'lishingdan qat'iy nazar, sen O'zbekiston nima shu amaldori bo'ladigan bo'lsangizlar. Sizlar gapirmayapti, qo'pol gapirayapti deyotgan bo'lsanglar, O'zbekistonda sizlash yoki sansirash haqida qaror yoki hech narsa qabul qilinmagan, sansirab gapirishga uje odam majbur bo'lib qoldi-da, 2 yildan beri uje tugadi. Miya 50-60 yoshar odamnikidek bo'lib qolgan. Xullas, o'sha mansab yopishib qolgan odam bo'lishingdan qat'iy nazar, kim bo'lsang ham O'zbekistonni aholisini himoya qilish uchun, O'zbekistonni aholisini yaxshi yashashi uchun, ularni turmush tarzi farovon bo'lishi uchun, ularni moralni ezib shtraflaring bilan kommunallaring bilan, boshqa balobattarlaring bilan, hech davlat yer yuzida yo'q protsent bilan beradigan kreditlaring bilan ezib, oilada keltirib chiqaradigan janjallaring bor. O'shalarni bilasizmi sizlar? Qanchadan qancha oilalar yetishmovchilikdan ajralib ketadi. Keyin mana bu padaringa ming la'nat bo'lsin, televideniyani nazorat qiladigan odam bormi o'zi televideniyani? Ochiqdan ochiq bo'lib yotibdi televideniyada. Ochiqdan ochiq. O'sha tiqishi qolib turibdi-da faqat tiqishi. Boshqa hamma narsa polni bespredel bo'lib ko'rsatib yotibdi. Tekshiradigan odam bormi? Ha, qizlar buzilib ketyapti. Qizlar
teşilib yatıbdı, kene işgəli köpəyib getdi. Tine işgəli köpəyib getişini aytaman. Uylanadı 2 ay, 3 aydan kere rəssiyə getədi. O beçərək qarzlarını töləyməndi bir yılləb. Kegünçə bolası atak çeçək qıb yürgən boladı. Ayrımlanı biləmən, bolları kim bu kişi deydi anasiga qarab kengən vaxtı. Bir yılda 2 ay, 1 ay uyudu, 10 ay, 11 ay Rossiyada yuradı bizan xalqımız. Mana xalq şunaqa, spetsialni qilingandek tipa. Nima O'zbekistonning odamlari shunaqa day deb yuraveradimi itday? Qopol bo'lsa ham aytaman shu narsani, itday day deb yuraveradimi? Bir chiqishimda aytdim, karantinni iloji borcha nimadir qilib bo'lsa ham bizani ochib beringlar, odam qiynalib, siqilib ketdi-ku. O'zbekistonda pul topolmayapti odamlar. Mayli, men toparman, siz toparsiz, yana biroq topar, kimdir tadbirkordir, lekin har kimning rizqi har joyga sochilgan, ularni qiladigan o'y fikrlari, qo'ldan keladigan mehnati ishiga yarasha rizq sochilganda. Kecha ko'rdim Fokus kanalda bu videoni ko'rgan o'zbeklarni jahli chiqadi deb. Shunaqa go'shir ko'rsatib turibdi. Mana hozir 300 rublga, 250 rublga olgan go'shimiz deb ko'rsatib turibdi. Mana bizda 250 rubl o'zbek so'miga chaqqin pul go'sh beradi. 65 ming go'sh. Agar vayanni qilib olaman deydigan bo'lsang, suyaksiz qilib olaman deydigan bo'lsang, 75 ming go'sht. Eminni Xorazm viloyatida shunaqa. Ha, nimaga shunaqa? Bizda ko'p go'sht yuborvamiz. Ko'p go'sht yeyish bu odam sog'lig'i uchun zarar. Oilada 5 ta odam yashaydigan oila bo'ladigan bo'lsa, 5 ta odam yashaydigan oila bo'lsa, ular kuniga 50 gramdan go'sht yesa deylik. 50 gram ha? Bir tishlam narsa 50 gram chiqadi. Mana mana shu telefonim 250 gramlik telefon. Mana shu telefonim 250 gram mana. Vechni. Hech yolg'on so'z aytmayman. 250 gram. Shu narsani 250 gram go'shti 5 ta odam bor oilada yeyiladigan bo'lsa, 250 4 kunda 1 kilo go'sht yeyiladi. 4 kunda. Endi tasavvur qilinglar. 4 kunda 1 kilo go'sht, 8 kunda 2 kilo go'sht, yana 8 4 kilo, 16 kilo, uje 4 kilo deylik. Boring yana 5 kishi yashaydigan oilada 4 kilo go'sht bir oyda olib yeyiladimi bizda? Vijdonan javob beradigan odam bormi shu narsaga? Oyiga 4 kilo go'sht olib yeydigan oila bormi bizda? Bor. Yo'q emas, bor. Necha foiz aholini tashkil qiladi bu narsa? 20 foizmi? Kuniga 50 gram yeganda u hali kuniga 3 mahal ovqat pishsa, normal oilada 2 mahal ovqat pishadigan bo'lsa, mana shunaqa deb olaylik. Bizda 2 mahal ovqat pishadi abetga kechqurunga. 25 gramdan to'g'ri keladi bitta odamga. 25 gram u degani, mana bunday barmog'ingni botirib olasanda, asalgan o'shanda tishingga surtib qo'yasan, o'sha 25 gram deyiladi. Bilmaydiganlar bilib qo'yinglar. O'zbekistonning iqtisodini ko'tarmoqchi bo'lsanglar, korrupsiyaga qarshi kurashish kerak. Mayli, korrupsiyani to'xtatish kerak. U qarshi kurashish degan narsa o'sha dokumentda bor. Mana shuncha dokument bilan korrupsiyaga qarshi kurashish deb nizomlari yozilgan, hamma tashkilotlarga korrupsiyaga biz qarshimiz, siz yo'l qo'ymang, taklif qilmang, olmang, bermang deyilgan. Kamera qo'yilgan. Kamera yo'q joyga tortib ketsa nima qilasan? Mana shu balnitsada bo'layotgan vaziyat mana shu. Kamera yo'q joyga tortib ketadi-da, cho'ntagini mana bunday qiladi. Mana, mana, olib kel, tiq deydi. Agar o'shani tiqmasa qaramaydi, tupurib qo'ygani bor o'sha balnitsada yotgan odamingga. Bitta neuropatologga telefon qilib, ha, mana shunaqa, mana shunaqa ahvol ekan, 3 kundan beri qabul qilmayapsiz ekan desa, idinni qo'y degan menga. Bizani qabul qilmayapti neurologiya desam, dedi menga bittasi. Bordim neurologiyaga, u doktor yo'q, soat 2:30 3, 5-6 oy oldim bo'lgan gap. Borsam yo'q, nomerni beringlar dedim, qabulxona nomerni bermayman dedi. Berasan dedim, bermaslikka haqqing yo'q. Berdi. Qattiqroq gapirsangiz beradi, yumshoqroq gapirsangiz, pashol, pashol, hamma joyda shunaqa. Yumshoq gapirdingmi, pashol, pashol, odam emassan. Oldim nomerini. Ha, bo'lar ekan-ku, berar ekansiz-ku dedim, berdi. Telefon qilib, mana shunaqa ahvol ekan, internetdan blogerman. 3 kundan beri qabul qilmayapsiz ekan. Yotgisi kelayotgan ekan o'sha odammi? Tekshirilgisi kelayotgan ekan desam, sen kimsan, itini hududda turibgina qo'yib qo'ydi. Telefon qildim, ko'tarmadi. Yana qayta-qayta qildim, ko'tarmadi. Mana ahvol. Ha, borish kerak. Akka cho'tki qilib bering, mana pul deyish kerak. Qilinadi. Shunaqami? Qachongacha biz mana shu oddiy xalq endi mana shunaqa qiynalib yashashga majburmizmi biz? Qachongacha majburmiz? Aytib qo'yinglar, agar bilsanglar. Yoki normal yashash uchun pul to'lab qo'yishimiz kerakmi? To'lab ham yurimiz kerak bo'lsa. Har bir so'layotgan benzinimizda, har bir so'layotgan gazimizda, mashina sotib olayotganimizda 100 millionlik mashina sotib oladigan bo'lsam 3 million 300 ming so'm pul to'layman. 3 million 333 333 so'm to'layman. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsam. 3% to'lash kerakda.
Qani bizaga normal yo'l qani? Kanserovoy bankalarni 100 millionga berasizlar. Undan oshiq ham. 100 millionga berasizlar. Endi u bizani nazlimizda Kanserovoy banki, sizlarning nazlingizda Inomarka. 100 millionga berasizlar. Mana shunaqa qidir-budir yo'llaringda yuramizda rahmatli bizani SSR bo'lgan vaqtida o'ris bobolarimiz oqquloq deysizlar-ku sizlar. Oqquloqlar endi qopol eshitiladi. Lekin ularni men hurmat qilaman nima bo'lgan taqdirda ham. Nimagaki ular mana shu bizani chekka-chekka qishloqlarimizga ham asfalt yotqizib bergan vaqtida. Vaqtida 30 yildan oshgan, 40 yil bo'lgan, 50 yil bo'lgan asfalt yotqizib bergan. Undan keyin asfalt bo'lmagan joylarni men dafigasini bilaman. Biz ham mustaqil bo'lgandan keyin mustaqillik bizga nima berdi o'zi? Nima berdi? Kommentariyaga yozib yuboringlar. Nima berdi? Biladigan odamlar. Bergandir, ko'p narsa bergandir, men bilmasman. Berdi, bermadi emas. Mana so'z erkinligini berdi. 28 yil deganda, to'g'rimi? Mayli, berdi. Internetga chiqib gapiradigan bo'ldik, oh-vohimizni ayta oladigan bo'ldik. Oh-vohimizni kim eshitib turibdi? Kim? Mana shunaqa gapirishga mana kim majbur qilib turibdi? Bu fikrlar menga xayolimga qayoqdan kelgan? Kim bizani majbur qilib turibdi mana shunaqa gapirishga? O'zim aybdormanmi? Yo, men aybdor emasman. Xudoga shukr topishim o'zimga yetadi. Oilamni kuni ko'rilib turibdi. Ochlikdan o'lganimiz yo'q. Hech kim ham ochlikdan o'lgani yo'q. Lekin qilayotgan mehnatimizga yarasha pul topaylik degan maqsadda aytaman. Rivojlangan davlatlar qatoriga biz ham qo'shilaylik, faqat dokumentda emas, realda qo'shilaylik, amalda qo'shilaylik. 6 million, 10 million, 15 million lab shtraf qilasizlar mashinalarni. Berayotgan oyligingizlar 4 ta tuxumga yetmaydi. Yetadimi yoki? Tuxum dedim, mayli tuxumga yetadi-ku deyishingiz mumkin. 4 kilo go'sht olib yeyishga yetadimi berayotgan oyligingizlar? Ha, yetadi. Kiyim kiymaslik kerak. Kiyim kiyishga yetadimi? Kiyim kiysa bo'ladi, yeb ichimni qisqartirish kerak. Nima qilish kerak? Buning uchun bu muammolarning yechimini qachon qilish kerak? Qachon bir rivojlanamiz biz ham? Rivojlangan davlatlarga o'xshab qachon yashaymiz desam, Amerika ham 100 yilda Amerika bo'lgan dedi. Bitta amalni bu yaxshiroq odam aytdi menga. Ha, Amerika 100 yilda Amerika bo'libdi deb biz yana kutishimiz kerakmi? 60 yil desam, ha, bo'lib qolar, sekin-sekin deydi. Harakat qilish kerak, hamma vijdonan harakat qilish kerak. Hokimiyatga borsang mashin minmaydigani yo'q. Prostoy Matiz minadi, undan prostoy mashin minadigan odam yo'q. Men aytganman, 10 million 15 million pul topaman deganman, o'tgan yili shunaqa edi. 10 million 15 million pul topaman. O'tgan yili aytganman-da bu narsani. O'xshash vaqtlari shunaqa edi. Lekin haligacha men bir ana olganim yo'q, bir Nexia olganim yo'q. Dirdim. Ha, bankda 2-3 million, hokimiyatda 3-4 million. Endi 3-4 millionni balandroq lavozimdagilar oladi, pastroqdagilar 2 million, 1.5 million oladi. Matbuotdagilar misol 1.5 million pul oladi. Uni ham bordi, keldi, bordi, keldi, u yoqqa bor, bu yoqqa bor bilan yo'qotadi. Bor 1 million qoladi. O'sha bilan ham bular mashin minadi. Qanday minadi? Tushuntiringlar menga, qanaqa qilib minasizlar mashina? Korrupsiyami yana aylanib kelib, ha, korrupsiya. Korrupsiyaga qarshi kurashish rivojlangandan keyin korrupsiyani ham narxi oshdi. Porani narxi oshdi, o'shani ham hisoblanglar. Xolos gapiradigan bo'lsam, tomog'im yirtilib ketadi, bu narsaning oxiri yo'q. Inson huquqlarini yana bir marta aytaman, u O'zbekistondan umuman olib tashlanglar, bizani haq huquqimiz yo'q, o'lgan u narsa. Agar bor bo'lganda shu paytgacha mana bu mening qo'limdagi qog'oz amalda o'z kuchini ko'rsatgan bo'lardi. Qayoqdagi shantajchiga aylanib, gapi inobatga olinmasdi. Sud bugun ham qoldirildi, karochi. 2 oy bo'ldi mana. Mana mashinamni sudi bo'lmadi. Gay bilan bo'lgan mojaro o'sha videosini qo'ygan videom yuzasidan sud bo'laman deb turgan joyda mani shuncha chaqirdilar. Kelmaysanmi? 10 minut qoldi, 5 minut qoldi deb chaqirgan joyda borgan joyimda ertaga bo'lar ekan, so'ng indinga bo'lar ekan, aniq emas, telefon qilamiz deb qaytarib yuborishdi. Nimaga? Bizani qo'limizda dokument ko'p edi. Shunga bo'lsa kerak balki. Murojaat qilganimga 1 oydan oshib ketdi, sudga murojaat qilganimga. Qonun bo'yicha o'zi 1 oyda maksimum ko'rib chiqish kerak edi. Xazarasp tumanida bo'ladi deyildi. Xazarasp tuman ko'rmasa ekan uni adashibmiz deyishdi. Bog'otga o'tkazildi deyildi. Telefon qilsam Bog'ot sudi sudiyasi opskaga chiqib ketibdi. Endi Yangariq tuman sudiga o'tib ketibdi. Shunaqa
Çözme çözer, rezin kalıp çözer, yürüşede adi halk bukuya batıp yürür adam aşına kay. Kağız bazlık ki otursun, diğer joya geçişti. Prezident siyaseti hamacada amal kıladı mı ozu yok mu? Bana şu gafım sorağı bop kalsın. Böyle adıgan adamla yazsın. Prezident siyaseti Xorazm geçe yetip kegen mi? Çekke çekke kışlağı olgen yetip kegen mi? Svetni o'chirib yuringlar, shahardagilar chekka-chekka qishloqlarga ham kelsin degani mana shuda. Shaharni problemalaridan anov bo'lib, soqit bo'lib, ularni yechib bo'lsa qachon o'shanda bizani chekka-chekka qishloqlarimizga yetib keladi-da bu narsalar. Haqiqiy qonun, haqiqiy inson huquqlari o'shanda yetib keladi. Ha, bizda endi huquq yo'q, men ham odamman. Omon bo'linglar.